Hurmatli kuzatuvchilarimiz, bizda yangilik. Royal Hali showrumiga Rossiya Federatsiyasida Turkiyaning Merinos firmasi bilan hamkorlikda ishlab chiqarilgan kovralanlarimiz yetib keldi. Ushbu kovralanlarimiz 4 xil sifatda keltirilgan bo'lib, barchasi high-tech va neoklassika uslubida ta'mirlangan xonadonlar uchun juda mos keladi. Birinchi kolleksiyamiz Atlantis kolleksiyasi bo'lib, 4 xil dizaynda keltirilgan. Oq va kulrang interyer uchun juda mos. Navbatdagi kolleksiyamiz Graf kolleksiyasi bo'lib, u ham 4 xil dizaynda keltirilgan va to'qroq ranglar ishlatilgan. Uchinchi kolleksiyamiz Dios kolleksiyasi bo'lib, minimalizmni sevuvchilar uchun. Ushbu kolleksiyamizni siz ofislarga ham solishingiz mumkin. Nihoyat, to'rtinchi kolleksiyamiz Zumba kolleksiyasi bo'lib, viskoza tusini beradi. Asosan теплый polni yaxshi o'tkazish uchun yupqa qilib to'qilgan. Dizaynlari esa Belgiya dizaynlaridan olingan. Siz ushbu kovralanlarimizni barchasini showroomimizdan xarid qilishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, bizda nostandart xonalar uchun kesib overlok qilib berish xizmati ham bor. Barchangizni showroomimizda kutib qolamiz. Royal Hali, haqiqiy sifatni qadrlovchilar uchun.